Rusimo, mart, tanti, halol va g'ayratli xalqimizni birlashtirishda, jipslashtirishda, iymon oqibatli bo'lishda, qudratli kelajagimizni qurishda bizga yangi-yangi kuch-quvvat va shijoat bag'ishlaydi. Temur Mavrov Nahrning oliy hukmdori deb e'lon qilindi. Amir Temur Bolg'usi davlatining poytaxti etib Samarqandni tanlaydi va shu yerda qurilish ishlarini boshlab yuboradi. 1220-yildan boshlangan Mo'g'ullar istilosi davrida g'arat va talon-taroj qilingan bu shaharda o'shandan beri bironta ham yangi bino qad ko'tarmagandi. Farmoniga binoan endi bu yerda istehkomlar qurila boshlaydi. O'sha davrda barpo etilgan ajoyib me'moriy qurilishlar asrlar davomida Samarqandning ko'rki bo'lib kelmoqda. Amir Temur Movarounnahr sarhadida mudom hujumga shay turgan ko'chmanchi Mo'g'ul qabilalaridan oldinroq otni qamchilab, o'zi bir qator harbiy yurishlar uyushtiradi. Qo'shni xalqlarni talashga odatlanib qolgan ko'chmanchi qabilalar uchun o'z hududlarida Movarounnahrdan kelgan lashkarlarni ko'rish mutlaqo kutilmagan hodisa edi. Shunday qilib, Mo'g'ul xonlarining tahdidlari bartaraf qilindi. Amir Temur Shosh va Farg'ona viloyatlarini o'z yeriga qo'shib oldi. Amir Temur doimo Mavarounnahr aholisining hamjihatligi haqida kuyinar ekan, qo'shni xalqlar bilan tinch totuv yashashning barcha vositalarini sinab ko'radi. 1374-yilda u Xorazm xonining qizi Sevin begimni o'z o'g'li Jahongir shohga unashtiradi. U Xorazm xonining qilmishlarini bir necha bor kechirib, uni o'z taxtida qoldiradi. 1375-yilda Amir Temurning farmoniga binoan mamlakatda pul islohoti o'tkaziladi. Amir Temur davlatida o'g'irlik, talonchilik qilish qat'iy taqiqlangandi. Zo'ravonlik qilganlar va qaroqchilar eng og'ir va mudhish jazoga tortilardilar. Katta karvon yo'llariga soqchilar qo'yilgan bo'lib, o'tkinchi savdogarlar bu soqchilardan o'z mollari ortilgan karvonlarni qo'riqlashni talab qilishlari mumkin edi. Bu soqchilar yo'qolgan har bir mol uchun javobgar hisoblanardilar. Bironta ham sarboz yo navkarning odamlarning xususiy uyiga kirib yashashga yo ularning molini tortib olishga haqlari yo'q edi. Dalada hosil o'rilib, yanchilmasdan oldin o'lpon olish qat'iyan man etilgan edi. O'lpon belgilangan muddatlarda to'rtga bo'lib olinardi. Ekin ekilmay yotgan tashlandiq yerga ishlov berib,
qozonga suv chiqarib, ekinzorga aylantirgan dehqon hosil olgan birinchi yil o'lpon to'lashdan ozod qilingan. Ikkinchi yili u o'lponni baholi qudrat to'lagan. Faqat uchinchi yiliga o'tgandagina soliq haqidagi umumiy qoidaga amal qilgan. Temurning farmoniga ko'ra qashshoq va gadolar ish bilan ta'minlangan va shu yo'l bilan mamlakatda qashshoqlikka barham berilgan. Inson sifatida unga boshpana beradi. Urushxon tomonidan qo'yilgan qat'iy talabga javoban Amir Temur qo'shin to'playdi. Ammo ayozli qish Oltin O'rda xoniga qarshi harbiy yurish qilishga imkon bermaydi. Faqat oradan 2 yil o'tgach, 1379-yilda Amir Temur o'z harbiy rejasini bajarishga va Urushxonni mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'ladi. Shunday qilib, 14-chi asr oxiriga kelib, mo'g'ullar istibdodi tamomen o'z kuchini yo'qotadi. Tarixiy voqealar rivojiga endi ularning hech qanday ta'siri qolmagandi. Yilda Amir Temur kesh atrofi qal'a devorini tiklay boshlaydi va Oqsaroy qurilishiga kirishadi. Bu saroy 19-chi asrgacha qad ko'tarib turadi. 19-chi asrda uni istilochilar buzib yuboradilar. Amir Temur Mavarunnahrda davlat ishlari bilan mashg'ul bo'lar ekan, ayni paytda u bir qator harbiy yurishlar ham uyushtirdiki, buning oqibatida yovlar uning bo'stonga aylanayotgan yurtiga bostirib kirishlariga yurak dov bermaydilar. 1388-yili Amir Temur Xorazmga 5-chi marta yurish qilib, uni batamom o'ziga tobe qiladi. Bayt Xorazm To'xtamishxon tomoniga o'tib, u bilan birgalikda Mavarunnahr tuprog'iga bostirib kirishga va uni g'arat qilishga jazm etayotganida. Ammo Mavarunnahr endi tamoman boshqa davlat edi. U qisqa vaqt ichida o'z xalqini himoya qilishga qodir bo'lgan qudratli kuchga ega edi. Xalq ham avvalgi xalq emasdi. U o'zining istiqboliga ishonar va shu istiqbol uchun yovga qarshi jon jahd bilan olishga tayyor edi. Xo'jaligining
ravnaqiga katta ta'sir ko'rsatadi. Amir Temur qazosidan so'ng Samarqand taxtiga uning nabirasi Mirzo Ulug'bek o'tiradi. U o'z bobosi boshlagan shavkatli va savobli ishlarni davom ettiradi va buyuk olim sifatida butun dunyoga taniladi. Illo Ulug'bek Mirzoning eng buyuk yutug'i 40 yil davomida mamlakatda tinchlikni ta'minlay olgani bo'ldi. Butun insoniyatning asrlar osha tinimsiz intilgan orzu armoni shu emasmi?